Bekorga aytmaganda, o'z uying o'lim to'shaging deb, do'stlar. Qozog'ga bordimda, yaxshi uxlolmadim. Man o'zimni uyimga keldim. O'zimni uyimga keldimda, mazza qilib uxladim, mazza qilib. Shunday tinchgina. Tavba qildim. Qozog'ga bordim. Гостиница da toza choyshablar, hamma narsa аккуратный. Lekin uyqu yo'q. Shuning uchun aytganda, xotirjamlik bo'lmasa, tun ham dabdala. Xullas, nimadir deganda o'zimcha aqlli gapirmoqchi bo'ldim, bo'lmadi. Dabdala bo'ldi, shu oxiri yomon bo'libdi. O'zimcha aqlli.